assalomu alaykum bugun biz sizlar bilan optik kuchi linza optik kuchining material turi va geometrik o'lchamlariga bog'liqligi mavzusini o'rganamiz linzaning fokus masofasi qancha katta bo'lsa uning nurni sindirish qobiliyati shuncha kichik bo'ladi va aksincha fokus masofasi qanchalik kichik bo'lsa nurni sindirish qobiliyati shunchalik katta bo'ladi buni mana ko'rinib turibdi rasmdan masalan mana bu yerda fokus e, kichik bo'lganligi uchun mana bu linzaning fokusi kichik bo'lganligi uchun u nurlarni qattiq sindiryapti ya'ni ularni yo'nalishdan keskin og'diryapti mana bu joyda esa linzaning fokus masofasi katta bo'lganligi uchun u nurlarni E, yo'nalishda kam og'diryapti xuddi mana shu demak linzaning e, fokus masofaga teskari bo'lgan bir xususiyati bor ekan shuning uchun ham ana shu kattalikni ya'ni fokus masofaga teskari bo'lgan kattalikni d harfi bilan belgilaymiz bu bir taqsim f ga teng ya'ni fokusga teskari bo'lgan kattalik mana shu ifodaga linzaning optik kuchi deyiladi va e, bir dioptriyada o'lchaymiz demak d teng ekan bir dioptriya d p t r deb yozib qo'yaman dioptriya deb aytiladi va bir dioptriyamiz mana bu f birga teng bo'lganda bo'lgandagina birga teng bo'la oladi bu degani esa bir dioptriyamiz bir uh, taqsim bir metr ekanligini ham ko'rsatyapti ya'ni uh, metrning darajasi minus birda ham o'lchaymiz bir, bir metr darajada minus birimiz bir, bir diobtriani beradi <coughs> agar uh, d teng bir taqsim ef bo'ladigan bo'lsa biz o'tgangi darsimizda uh, bir taqsim f teng misol uchun bir taqsim d plyus bir taqsim f formulani o'rgangan edik uh, bu yig'uvchi linza uchun faqatgina d katta f dan bo'lganda o'rinli edi va agarda d kichik bo'lsa f dan u uh, holda bu ifodamiz bir taqsim f teng bir taqsim d minus bir taqsim f ko'rinishiga kelardi demak d kichik bo'lganda f dan ya'ni agar buyum yig'uvchi linzada fokus bilan linza orasida joylashtirilsa mana bu formula o'rinli bo'lardi e, buyum linzada fokusdan uzoqda joylashtirilsa ya'ni mana bu fokusmi mana bu yerda fokus bo'ladigan bo'lsa fokusdan uzoqda linza bilan fokus orasida emas endi fokusdan ham uzoqda joylashtirilganda esa mana bu ifoda o'rinli bo'lardi va sochuvchi üçü linza uchun esa minus bir taqsim f ekanligini nazarda tutsak demak Efe, edhe, fitsa, yun, ma, minus bir taqsim if edi sochuvchi linza uchun va bu ifodamizni bir taqsim d minus bir taqsim if yozgan edik ikkinchi tenglikning ikkinchi tomonini chunki tasvir mavhum bo'lganda mana bu fni oldida minus bo'lardi paydo bo'lardi va fokus manfi uh, fokus mavhum bo'lganda uh, ya'ni nurlarni hayolni ortiga qaytarishimizda fokus nurlar yig'ilgan joy fokus mavhum fokus bo'ladi demak fokus mavhum bo'lganda esa fokusning oldiga minus qo'yilishi evaziga ifodalarimiz shu ko'rinishlarga kelgan edi demak bu yig'uvchi linza uchun shunda unday bo'lsa demak mana bu d teng mana bu bir taqsim f ekanligidan bir taqsim d plyus bir taqsim f deb yozsam bo'lar ekan yig'uvchi linza uchun demak d katta fda yoki d teng 1 taqsim d minus bir va bu yig'uvchi linza uchun o'rinli bo'ldi sochuvchi linzada uch esa d teng albatta minus bir taqsim f ya'ni sochuvchi linzada uning uh, optik kuchi har doim manfiy qiymatga ega bo'ladi va buni yana davom ettirib 1 taqsim d minus bir taqsim f deb yozishim mumkin bo'ladi bundan tashqari optik kuchini linzaning optik kuchi uning materialiga shu linza yasalgan moddaning materialiga va linza qanday muhitda turganligiga ham bog'liq va masalan biz yig'uvchi linzani yasaganimizda mana a, mana bu bir taraf radiusi r 1 bo'lishi mumkin qavariqligi ikkinchi taraf r 2 bo'lishi mumkin deb o'tgan edik yoki masalan mana sochuvchi linzada bir taraf bunday bir taraf mana bunday bo'lib masalan egi radiusi bir tarafi r1, ikkinchi tarafi r2 bo'lishi mumkin deb o'tgan edik va materiallari har xil bo'lishi mumkin mana shu xususiyatlarini ifodalaydigan formulamiz bor demak optik kuch uchun d teng demak n n linzaning materialining sindirish ko'rsatkichi va nm esa linza turgan muhit -1 ko'paytirilgan bir taqsim er bir plyus bir taqsim er ikki ifoda orqali ham optik kuchini aniqlashimiz mumkin mana bu yerda har bir kattalikni yana bir marta yozib chiqdim lekin e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa shuki bu formula faqatgina qabariq linza uchun o'rinli agar botiq bo'ladigan bo'lsa linzamiz u holda erni manfiy olamiz ya'ni e, sirt agar qaysi sirtda botiqlik bo'lsa ana shu radiusni manfi olar olarkanmiz masalan e, qavariq linzamiz ham mana bu ko'rinishda bo'lishi mumkin-ku. mana bitta e, tarafi sirti va mana bu ikkinchi sirti shunda aytaylik mana bu sirtni radiusi R1 bo'ladigan bo'lsa lekin u botiqligi uchun uning oldiga minus ishorasini qo'yamiz mana bu sirti esa mana endi mana bu yerdir, er ucun, a, manabu, a, isa, linza uchun botiq bo'lganligi uchun bu yerda r bir uchun minus ishorasini qo'yamiz mana bu sirt esa linza mana shu linza uchun qabariqlik belgisi bo'lganligi uchun uning ishorasini oldiga musbat ifoda qo'yamiz ishora qo'yamiz endi agar linzamiz simmetrik bo'ladigan bo'lsa ya'ni r er bir teng er ikkida va u agarda vakuumda joylashgan bo'lsa ya'ni n uh, muhitning sindirish ko'rsatkichi birga teng bo'lsa bu ifodamiz oddiygina uh, demak n linza minus bir taqsim uh, demak ikki taqsim er ifodadan ifodalanadi va buning aksin holatda ya'ni mana shu uh, formuladan d ning o'rniga bir taqsim f qo'yib esa uh, fokus masofa fokusi ya'ni linzaning fokusi uchun ham uh, formulalarni keltirib chiqarishimiz mumkin masalan aynan mana shu formulada fokusni keltirib chiqaradigan bo'lsak ya'ni d uh, ni o'rniga 1 taqsim ef ni qo'yib linzaning fokusini aniqlaydigan bo'lsak u holda bu ifodamiz demak mana bu umumiy mahraj berilib u yuqoriga ke chiqib ketyapti er R1, uh, R2, pastda esa demak mana bu ifodamiz n linza taqsim en muhit minus bir bu mahrajda bo'lib qoladi ko'paytirilgan R1 plyus er ikki demak mana bu ifodani uh, ifoda endi linzaning fokusini aniqlash ifodasi bo'ldi endi tasavvur qilamiz bir nechta linzalar agar uh, bir joyda to'planib qo'yilgan bo'lsa umumiy mana shu linzalarning optik kuchini qanday aniqlaymiz mana masalan mana bu birinchi linzamiz bo'lsin mana bu ikkinchi linzamiz bu 3, bu 4, bu 5, bu olti altı demak oltita linzani mana shu tartibda terilgan bo'ladigan bo'lsa har birining alohida optik kuchi mavjud shunda umumiy optik kuchini aniqlashimiz uchun biz ularning optik kuchlarini oddiy qo'shib chiqishimiz kerak bo'ladi oddiy arifmetik yig'indisi va bu yerda bilishimiz kerak bo'lgan ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsa shuki agar linza botiq bo'ladigan bo'lsa uning optik kuchi manfiy bo'ladi agar musbat bo'ladigan bo'lsa optik kuchi musbat bo'ladi uzr qabariq bo'ladigan bo'lsa optik kuchi musbat bo'ladi botiq bo'ladigan bo'lsa optik kuchi manfiy bo'ladi manfiymi musbatmi shundoq qiymatlarni qo'yamiz va ularning yig'indilarini olsak mana shu linzalar to'plamining umumiy optik kuchini aniqlagan bo'lamiz bu mavzuga doir ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi keyingi darslarimizda uchrashguncha xayrlashib qolaman salomat bo'ling